Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Demak, bugun Counter Strike ni 2-chi video urug'ini o'tamiz. Ya'ni o'tgan gal qanday qilib onlayn o'ynashni o'rgangandik. Bu gal ham yangi Counter Strike ni onlayn o'ynashni o'rganamiz. Demak, ikki xil ssilka bor bizda. Xohlagan birini skachat qilib olamiz. Ushbu Counter Strike ni nima uchun 2 marta qo'yayotgan sababi bu Counter Strike'da serverler izlemeyimiz ve juda yaxshi modellerde oynayışımız mümkün. Demak, skachat sözünü bosamız ve 400 MB'dan aşırıq narsanı rabochi stolga skachat qilib olamız. Men de skachat qilingan. Mana Counter Strike. Demak, üstüge 2 marta bosamız ve biraz kutup turganimizdan keyin hozir ustanovit boshlanadi. Ushbu Counter Strike'ni juda qulaylik tomonlari ko'p. Birinchidan, ruscha, yaponli hamma tomoni yozuv. Ikkinchidan, Counter Strike Sourkiga o'xshab ketadi. Uchinchidan, o'zi serverlarni izlab topadi. Xohlagancha 2000-3000 dan ortiq server izlab topsa kerak. Demak, bizga serverlarni qizdirib yotishni hojati yo'q. Shunchaki Counter Strike kiramiz va xohlagan serverimizga onlayn o'ynab ketamiz. Demak, ustanovka qilib boshlaymiz. Dale. Bu yerdan xohlagan bir papkani tanlaymiz va dale. Rabochi stolga ikonka chiqishi shart albatta. O'sha uchun galochkani qoldiramiz. Dale. Demak, ustanovka ketdi. Ushbu Counter Strike oxirgacha ustanovka bo'lib o'tguncha men hozircha pauzaga olib turaman. Demak, Counter Strike tushib bo'ldi. Gotov so'zini bosamiz va mana Counter Strike. Endi uni ochamiz. Ustiga 2 bor bosib. Va Counter Strike mana ko'z oldingizda ochilyapti. Hozir mana Counter Strike. Endi mana menyu ochildi. Bu yerdan shunchaki nastroyka qilamiz, o'z ismimizni yozamiz. Birinchi klaviatura mishkalamizni to'g'irlab olamiz. Audioni to'g'irlaymiz, videoni to'g'irlaymiz o'zimizga kerakli bo'lguncha va preminent ok so'zini bosamiz. Endi native server qilamiz. Ko'rib turganingizdek, o'zi xohlagancha server izlab ketyapti. Ya'ni biz xohlagancha server. Bu yerda to'xtamaydi bu son. Juda ko'p serverlar tushadi. Biz esa hozir ostanovit qilamiz, chunki bizga yetadi shuncha server. Demak, bironta bir dedus kartaga kirib ko'ramiz. Hozir bir qo'l yarim qo'l o'ynab ham ko'rsatishi mumkin. Bu onlayn ekanligini bilib olishingiz mumkin. Mana ko'rib turganingizdek, bu odamlar counter o'ynayapti. Demak, hali menimcha yangi qo'l boshlanishiga biroz bor. Chunki mana ko'rib turganingizdek, modellar ham boshqacha. Terror va Spetsnaz addendum model, ya'ni tezda ko'rinadigan. Bu degani sizlarga juda oson qilib qo'yilgan, ya'ni tezda kim dushmanu, kim do'stligini bilib olsak bo'ladi. Adashmasam, bizning komandadan bir kishi qolgan. Ruslan menimcha. Ruslan hozir o'lsa, yangi o'yin boshlanadi. Demak, Ruslanni o'ldirishda aytgandek, demak boshladik. Ko'rib turganingizdek, 4 ta odamni birdan qirib tashladim. Demak, bu Counter'ni juda yaxshiligidan dalolat beradi. Men Counter Strike'dan chiqdim. Counter Strike juda yaxshi o'ynaladi.
Endi agarda sizlarga video uroqlarimiz yoqayotgan bo'lsa, bemalol Tangirov Sanjar kanaliga kirib, mana Tangirov Sanjar, Google'dan Tangirov Sanjar deb yozsangiz, meni kanalim chiqadi. Kirib bemalol podpisatsiya qilinglar va hozir yangi reklamli kampaniya qo'llanganman. Videoni boshlanishi yoki o'ng qo'l tomonda har xil reklamalar chiqadi, o'shanga bir marta bosib qo'ysangiz, men anchagina xursand bo'laman va yangi videolar chiqarishga harakat qilaman. Xayr, sog' bo'linglar.